Hammaga assalomu alaykum deymiz, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan har doimgidek men Sunnatbek do'stlar. Bugun haftaning yakshanba kuni biz Toshkent Sergeli mashina bozoridamiz. Navis qatorlardan bo'ladi bugun bozorimiz. Kuzatishda davom etinglar. Bir hafta to'xtalish bo'lib qoldi. Xudo xolasa bu yog'iga endi bosamiz. Cobalt, Gentra hamma mashinalarni qo'ldan kelgancha chiqaramiz. Kommentariyada yozasizlar, ko'proq qaysi mashina qiziq. O'shanga qarab ko'proq shu mashinalarni chiqaramiz do'stlar. Bo'lmasa, videorolik boshlaymiz. Bir dona like, obunani bosib qo'yasizlar, biz boshladik. Qani ketdik. Bo'lmasa do'stlar, mana shu Cobalt'dan boshlab ketamiz. Ko'p yilini ko'rsatamiz. 2018 ekan, 151 000 yurgan. Aka, kraskasi qanday buni? Kapotda bor, ichiga o'tmagan. Kapotda ichiga o'tmagan-a? Gazi? Gaz bor, 4-inchi gazlari bor. Motor, hadoy Normal, ishi yo'q-a mashina, aka. Xo'p, salonlarini ko'rsatib qo'yamiz. Narxini necha pul so'rayapmiz, aka? Narxini 10 ming turma, kelishamiz. 10 ming deb turibsiz-a, kelishiladigan joy. Kelishamiz. Bozor necha chiqildi, aka buni? Bozor hali konkret bir narx bermadi, lekin bir 9.5 ni nasr olib ketishdi. 9.5? O'zimiz bolalar keldi. Ha, o'zingizda. O'zimiz zemlaklar. Xo'p, variant yo'limiz qanday, aka? Kredit pul chiqarib beraman. Farqi yo'q-a? Bankdan. Bitta shumi yo yana bormi? Yo'q, o'zim tirikchilik emas. Tirikchilik Xo'p, nomerlarni aytib o'tsak, 91lik 162 91 00 raqamiga aloqaga chiqasizlar. Qolgan ma'lumotlarni olasizlar, mana diskalarni yaxshisidan taqib qo'yishgan, balonlari ham zo'r. Saloni ham yaxshi, akkuratni. Biz davom etamiz. Shumkalari yo'q ekan. Mayli aka, bozoringiz bo'lsin, charchamang. Albatta, egalari ruxsat berganlarni chiqarib ketaveramiz. Promoy ketishimiz ham mumkin, chunki ruxsat beradiganlar bor, bermaydiganlar bor. Bular 2024. 14 ham bor. Kimdan ekan aka? Sizdan? Nech pul so'rayapmiz? 8600. Xo'p, 118 000 yurgan bez gaz. Kraska qanday aka? Parokda o'zda, qolgan joyi? Hadoy motor. Yaxshi. Xo'p, salonini ham bitta ko'rsatib qo'ying. Salonlarining holatlari ham yaxshi holatda, balonlari ham. Aka, bozor necha chiqildi? Endi keldi. Hali qilishmadi. Necha pul bo'lsa baraka, realni. 8400 bo'lsa beramiz. 8400 oxiri. Yiqiladi yana. Variant yo'limiz qanday? Faqat naqd. Faqat naqdga egan nima bo'lsa, agar narxi qiziq bo'lsa, yoqsa telefon qilasizlar, bo'lmasa shart emas. 90lik 939 20 90 raqami. Benzinda mashina, gaz qo'yilmagan. Rahmat aka. Bozorni bersa. Davom etamiz. Narxni eshitdinglar. Puliga arziydimi yo'qmi? Buni kommentariyalarda yozasizlar, albatta. Biz davom etamiz. Ko'pchiligini egalari yo'q. 2023. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan? 12.5 so'rayapsiz. 2023. Bezi ekan ulargacha ekspert ekan ha. Bozor necha chiqildi to? Nim bozor har xil bozor ju, albatta sotgan. Savdogar qilyapti. Oxir yiqiladigan qancha bo'ladi? Yani bu sizlarda, men ja bir oyda chazor olganman. O'zim bo'lagan umuman sotish maqsadi yo'q edi. Ha, o'zingiz buni yurgansa? Mana laminatsiyalar qilib, mana chexolda taqib chiqishi bilan. Mashinani esa qilib turadi men oldimmi? Mashina 100% garanti, 1000% garanti. Endi bas amakini mashinasidan baraka topib deydi. Ana. Umuman hech narsa yo'q. Holatlari zo'r deyapti. Xo'p. 2 marta shel moy almashtirdi. 2000 ga 9000 ga 5-4 shel. Ikki marta yog' almashtirgan ekan. Xo'p, 102 ming yurgan. 10200. Ha, kilometri. 10200 yurgan, kam yurgan ekan. Kraskalar toza, ekspertni variant, ekonomizerlari bor. Holati yaxshi. Bu gaz ham qo'yilmagan ha? Mana men buni ham olish kerak ekan. Men boshqa mashinada mana bu narsa bo'lmaydi, ekonomizer.
Bo'lmaydi boshqa emas. Oddiy O'zbekistonga chiqqan mashina. Bu ekspertni chiqqan, shuning uchun. Salonni ham bitta ko'rsatib qo'y. Salonlarni ham bitta ko'rsan. Abis, magnetofon. Hamma joyi mana. O'zlari mingan ekan. O'zimniki. Olib sotarmas. Sotdiga emas, ayolimni nomida. Yoshim katta odam. Kelishtirib berasmi endi? Bizni obunachilar kelsa. Lekin baraka topasiz. Obolgan joyini uyaltirsa men tashlab ketib qo'yasiz. Ana. Oxirini qancha dedingiz? 12.5 dan ozgina o'tib beriladi. 99lik 177 99 65 raqami agar narxi qiziq bo'lsa, narxi yoqib qolsa, dehqondan olaman degan obunachilar bo'lsa, mana sizlarga bitta variant. Xo'p, charchamang. Bozoringiz bo'lsa. Xo'p, davom etamiz. Kimdan aka 13 akalar? Abrot balans dedi. Kimdan aka aka salom? Mana aka. O'zi ham anaqa nechta bo'lgan aka salom? 8.5 kraska? Bitta petno faqat. 2013 106000 yurgan 8.5. Salonining ichlari ham chexol, polik, hamma narsa qo'yib qo'yishgan aka. Ichini ham ko'rsatib. Xadoy motorlari qanday aka? Nasibsiz. Xadoy motorlari zo'r aka. Oxiri necha pul bo'ladi buni aka? 8300 bo'lsa berilar ekan. 99 320 61 85 raqami. Qiziq bo'lsa bosasizlar. Yana bor mashinangiz aka? 15 kimdan ekan? Necha pul so'rayapmiz? 8000 so'ralyapti ekan. 2015 185 000 yurgan ekan. Gazlari ham bor. Kraska qanday aka? Kapotda kapotda kraskasi bor ekan, nomerlari agar qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Davom etamiz. Kimdan aka? Salom. Necha pul so'rayapmiz? 13000. 13000 kraska? Toza 4-chi pokoleniya metangaz 2022 56000 yurgan. Oxiri necha pul ekan? 2000 beramiz. 12800 bo'lishi. 12800 bo'lishi ekan. Variant bor. Faqat naqdga ekan, avtomat. 56000 yurgan, poliklar bor. Chexol o'ziniki. Holati yaxshi. Shuni ham bitta ko'rsatib qo'ysin. Nomerlarni ham agar narxi qiziq bo'lsa. Rahmat aka. 2020. 20 kimdan aka? Salom. Yaxshimisiz? Charchamasizmi? Ko'rsatib kelsak bo'ladimi yetib? Ko'rsatib kelsak bo'ladimi? 2020 ga 21 ekan a? 97000 yurgan. Kraska qanday? Toza. Kraska 200% toza. Bamper ham radmi? 200% toza ekan. Balonlari ham yaxshi diskalarda. Yangi balonlar. Xo'p, gazlarimiz bor. 4-chi pokoleniya gaz bor. Motor qadoy qanday? Javob 100% motor qadoyiga kulish tegmagan narsa. Kulish tegmagan. Salonlarni ham bitta aylantirib ko'rsatib qo'y. Nechi pul bu aka? Bir 11.5 deb biz kelishtirib beramiz aka. 11.5 deyli. Bozor nechi qildi? Nechi pulga bermadingiz? Bozor boshlanyapti aka. Bozor kecha har xil qildi sal. Bu 8000 sal. Oxir 7.5 beraman. Transport sotalar. Qancha buni oxir yiqilgan? Oxir 11200 qilib beramiz. 11200 variant. Bizaki naqd bank. Bank. Naqdga yoki bankka? Bankka qancha bilan chiqib ketsa bo'ladi? Bankka shu 3000lar bilan chiqib ketadi. 3000 bilan? Bank farqi yo'qmi? Farqi yo'q. Kapitalmi nima bo'lsa? Farqi yo'q. Xohlagan bankida chiqarib beraveramiz. Xo'p, nomeringiz shuna ishlaydi? Nomerimiz mana shu. 90lik 958 68 61 69. Bitta ko'rsatib qo'ysangiz ham bo'ladi, operator.
Yana varmı ya şu mu bizim? Maşineyiz. Maşine kub akı. Kub mu? Kursatsak ola. Yaşıyor da mı? Hı. Kaysılar sizdeki? Maşini kursatın el akı doldu. 21, 74 bin yürgen. Klasike toza. Gazı bor. Narhı? Narhı hansı? Salam. Narhı hiç buldu yaptı mı? Narhı 12 bin. 11.800 duyuram. 11.800 ahıra. Kraskas toza, gaz bor. Tovni tanız. Hoş. Bu kimden ekan? Bu ham sizlardan. Nech pul so'rayamiz? 12.5 so'rayapti. 2022 62 ming yurgan gazlari bor. Kraska. Kraskalari toza. Avtomat so'raganlar uchun mana Tesla monitor, chexol, polik hamma narsasi joyida. Bozor nechchi xil aka buni? 11.6 bermadingiz. Nech pulga yiqiladi oxiri? 8. 11.8 beraman dedi. Ha. Aylanib kelib ketdi. 11.8 bo'lsa beraman degan ekan. Agar ungacha sotilib ketmasa, narxi ham yaxshi. Nomer polik video registrator hamma narsasi tayyor. Minadi ketadi. Bo'ldi. Minadi ketadi. Minadigan odam kerak. 99 726 82 32 raqami. Qiziq bo'lsa. Buni 12.5. Bitta gazi bor, to'rt pakarina. 65 ming kraska toza. Gazlari bor. Buni oxiri nechchi pul aka buni? Ha? Oxiriga narxi 12 bo'lsa beraman. 12. 12.5 so'rayotgan ekansan. Salonni ham bitta ko'rsat. Bunda ham chexol polik joyida. Xarajati yo'q aka bular. Tayyor. 4-chi pakalina gazi mana. Shu nomerlarni yana bir marta aytamiz. 99 726 82 32 raqami. Qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Qaysi bu mi? Nech pul bu? 12.200. 2023 20 ming yurgan kraska toza. Kraska 100% toza. Balonlari ham yaxshi. Salonimizni holatlari mana ko'rib turibsizlar. Salonni ham bitta ko'rsatdim. Oxir nechchi pul aka buni? To'xtagani bermaganingiz bo'ldimi? 11.5 ga bermadim. 11.5 ga berilmadi. Berilmadi. Olib sotar qildim ya dehqonga. Mingga qildim. Mingga ham. 2023 20 ming yurgan. Dehqonchilik. O'zimiz olib chiqamiz. Mana. O'zimiz boshlaymiz. Salondan. Boshqa nomerdan qo'yib ketasiz bu nomer emas, boshqa nomerdan. Bo'ldi, nomer aytsangiz. 90 lik. Aha. 97 25 44. Ishlaydi-da. Ishlaydi. Nomer ishlaydi. Tushunarli. Rahmat, bozoringizni bersa, charchamang. Davom etamiz. Do'stlar. Kimdan ekan aka? 11.800 2021ga 22 65 ming yurgan. Kraska toza ekan a? Bozor nechchi xil aka? Bozor hali yozmas, sotib bo'lmadi. Ya'ni a? Oxiri nechchi pul buni? 11.5 aka. 11.5 variant yo'li? Cheriz bank. Cheriz bank a? Hadoi motor zo'r a? Hamma joyi zo'r, balonlari ham yaxshi. 65 ming yurgan, kam yurgan hali. Kraska toza, nomerlari 99 356 77 95 raqami, qiziq bo'lsa. Rahmat aka, bozor bersin. Xo'sh. Davom etamiz. 22 bor ekan. Kimdan ekan aka? Salom. 12.5. 47 ming yurgan 12.5 kraska toza. Avtomat chexol poliklar bor. Variant bormi aka buni? Variant. Cheriz bank a? Cheriz bank so'raganlar uchun ekonomizer yo'q. Yaxshi.
Davom etamiz. Rahmat aka. 24. Assalomu alaykum. Nechchi pul ekan aka? Yo, puli. 12600. 12600 bespravga? Oxirgi pulimi yo undan ham o'tasizmi? Oxirgisi 12.5 da. 12.5. Assalom. Yaxshimisiz? Charchamasizmi? Yangi Cobalt so'raganlar uchun 12.5 oxirgi narxi ekan. Через банк. Yo, bank to'rt. Naqd, o'sha arendada. Arenda? Arendagi nomeringizni aytib qo'ying, ishlaydimi? 99899 6090. Faqat arendaga ekan, bank yo'q ekan. Rahmat. Bozor bersin, charchamang. Xo'sh, davom etamiz.